Iltimos, baland ovozda gapira olmayapman. Ovozimni o'zinglar tushunishga harakat qilinglar. Просто nimagadir yomon hodisalar bo'lyapti. Bizlarni atroflarda zombi bosqin uchrayapti. Men kompyuterlarda eshitdim, kompyuterimni ham elektr buzilib, portlab ketdi. Kompyuterim yo'q. Bordi, просто portlab ketdi. Aralashmang, iltimos, odamlar. Men Alisherga xabar beraman, biz bu yerda shunchaki dam olib yashab yurganimizda falokat yuz berdi. Bu yerlarga bomba bosqin ham uchrayapti. Endi bizlar, men unga xabar berishga ketishim kerak. Bo'pti, xayr, do'stlar, vaqtinchalikka. Do'stim, do'stim, tur, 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 Nima bo'ldi? tur deyapman. Nima bo'ldi? Turibman. Yomon voqealar bo'lib ketdi, jo'ra. Zombi apokalipsisi, bomba bosqini. Nima bo'ldi? Nima bo'layotganini tasavvur qilyapsanmi? Bombalar tushadi. Atigi 3 kun vaqtimiz bor, yo'q, undan ham kam. Kim biladi deysan. Ertaga aytish, kompyuter keyin portlab ketdi kompyuter. Radioga quloq solinglar, radioga. Radio? Sening uyda radio bormi? Bor. Okey, yaxshi. 75-ko'chada atom bombalar tashlanishi bo'lyapti. Bu yerda bombalar bor. Yaqinda zombi apokalipsisiga uchraysizlar. Hamma o'z yo'liga uchragan zombislar qarshi bunkerga kira olsin. Iltimos, sizlardan, fuqarolar, zombi bunkerga kirishlaringni taqiqlaymiz. Oddiy bunkerga kiringlar tezroq. Aloqa tugadi. Ah, endi man salgina yorug'lik uchun bu sham yoqdim. Meni uyimda svet. Voy, qara, zombi apokalipsi boshlanibdi. Egri skeletlar. Ketdik, o'zimiz bosamiz-kami? Ha, shunday. Tezroq tushamiz. Topdim ani ho'kiz. Kiyapti hammasi, yordam deyapti. Hozir chiqaman. Bu yoqqa kel. Ma. Ma. Mana. Tezroq kel, jo'najon, tezroq. Boryapman. O'zing keyin qulflaysan. Okey. Yaxshi, o'zimiz bazamiz, ovqat ham, suv ham yo'q. Au. Shamimni kuchi tugayapti, borim. Lekin bu yerda elektr bor ekan. Ha, bu yerda elektr bor, axir bizlar Mayli. Bari güzel. Suv yo'q bizada baribir. Bu bilasizlar, bu Bilasizlar, xonamizda o'chamiz. Bu Yaxshi gazda. bo'lib ketadi. Uzoq vaqt bu yerda tura olmaymiz-ku, do'stlar, lekin. Obunachilar, iltimos, bu videoning birinchi qismi. Video olayotganim sababi baribir bu voqealardan foydalanamiz. Mana shu videoga 50 ta like to'plansa, bizlar ikkinchi qismini men bilan olamiz va men kompyuterda yoki kompyuterda. Shunday. Ey do'stlar, u kimligini aytaymi? Bizni Rossiya bilan olib turgan odam. Hamma taniydigan Zarezus. Zarezus. Unga ham o'tib obuna bo'lib qo'yishlaringni taklif qilaman. Men shu yerda uni kanalining rasmi chiqishi kerak. Chiqarib qo'yaman-da o'zim montajlarda. Va albatta menda kompyuter yo'q, lekin hamma telefon bor, har qalay. Ey jo'ra. Ey jo'ra. Ey voy, what the heck? Aa, nima? Alisher, bro, Nima? bitta narsani bilishimiz kerak. Men ismimni bilasan-a? Ha, Kim? Mor. To'g'ri. Meni haqiqiy ismim, meni blogdagi ismim, blogdagi. Blogdagi ismimni aytyapman men senga. Hacker, hacker. Yaxshi. Va do'stlar, Hacker over. Eski kanal. Eski kanal, bu eski ismim. Hop, xayr, do'st. Mikrofon hozir. Sen Yo'q. Sen urdingmi? Yo'q, hayır. Bir-birimizni o'ldirishga kelmagan. Schnee-Ball, wa? Nikitaman. Boshqa o'ldirmoqchiman. Sen kim o'ldiradi? So'yaman seni, bilib qo'y. Nima balida? Zombilar bor. B. Frame qo'y joyiga. Do'stlar, bizlarda Granatometlar bosqini boshlagan, ko'chaga chiqmanglar bunkerchalardan. Endi ikkinchisi. Uchinchisi. Qolgan bombalar. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh! Aytgancha, Alisher, sen qayerdan chiqding? Do'stlar, tepada bomba portlagan bo'lsa kerak. Bomba portlagan dronlar videoga oldi. Men ulardan $100 ga sotib olaman. Suv bormi, jo'ra? Hozir bo'ladi. Hamma narsani sotdi. Yo'qdan. Men bu yerda nimagaligini bilasizlarmi? Bu hech qanaqa mexanizm emas. Просто mexanizm qilmoqchi edim. Bu bazalarni oldin qurayotganmiz, lekin uncha ishlamadi. Hamma elektron emas. Suv. Hadi buni qo'yaymi? Endi bu bizni katta bo'lguncha kutish kerak. Necha suv olasan? Menga ham ber lekin suvni. Voy, yomon kunlar. To'g'ri, yashab qo'y ovqatimni yeyman endi. Mana shunchasi yotibdi. Neyse çoğunlamış. Çabuk suyu. Do'stlar, bu suvni endi zaxiraga solib qo'yamiz. Bo'ldi bu. Va do'stlar, bor. Ovqat borligini bilaman. Menda bor. Ha, sizga yana bitta narsa. Ratsiya. Ratsiya bo'lyapti. Antenna ulanish kerak. Antenna ulanmayapti. Men antenna qo'ydim. Xullas, hammaga salom. Men va alaykum assalom. Men radio boshlovchisiman. Oxirgi so'zlarni aytmoqchiman. Dunyo shaharlarda ham zombi bosib ketgan. Xullas, bizlar zombi bosib ketgan hamma yoqni xullas. Shuning uchun bitta like bosib qo'yinglar. Like bosmasanglar arzimaydi zombilar bosqiniga. Albatta kanalga obuna, podpiska tugmasini bosib qo'yinglar. Kimda inglizcha bo'lsa subscribe degan tugmachani albatta qiziqib ketamiz. Sizlarga omad. Jo'ralar, shu bilan bizlarning videomiz birinchi qismi bu. Ham agar mana shu videomizga 30 ta like to'plansa yoki 50 ta like to'plansa ikkinchi qismini chiqaramiz. Albatta like, podpiska. Boshimga. Sizlardan bizlarga albatta IQ'laring dahshat ko'p. Shuning uchun bitta like. Va bu ratsiya gaplarga ishonib qo'yamiz. Va iltimos, mana shu yerdagi podpiska tugmachasini bosib qo'yinglar. Bosmasalar xafa bo'laman. Voy, meni boshim. Men ham xafa bo'laman. Meni.